Buni ami bavullagan bu yoqqa o'ting. Qoqtirib yuribdi hammaga. Hammaga qoqtirib yuribdi bu. Qoqtirgan kim? Ha. Qoqtirgan. 10 ta yerda qilib kelib oladi, yana tili Voy, o'nqadi. ko'ch, yesana. Vatana bo'rima, bo'rima to'g'ri yurgan yo'limda. Mana Sen jalab katasan, tushundingmi? Ha. o'zingdan Jamil tushdi bo'ldi. Ha, qo'tog'im deb Bo'ldi. O bu yoqqa ne kelib oladi odamlar oldiga. Qani qani qani. Ami bavullab kelib oladi bu yoqqa. Mana uyda qiz bosma. Asli ketaman. Mana oldimda qana. Mana bilan gaplashaydi, bo'lsay, al bo'lib burasa. Ichimga qamab chiqadi. Mana yog'ochga qilib, bo'qqamga tosaman. San tilpochaydi. Bor. Nariqa bor. Ko'tirga bosib turgam yo'q. Maga tilpocha. Ol aslida. Buni qilig'ini qara. Pichoqni ko'targan o'tiribdi. Maso suysan mana. Pichoqni ko'tarib so'yaman deyapti. Qilib pichoqni. Ha. E, tuhmat balosiga uchrab o'l, harom. Iloyim yana ro'zaga yetmaymiz harom. Ko'tar mani oldimdan. Bor. Shu mani bostirma ustimimni oldida. O'shanda qil. Bir qadam ham o'tma mani oldimdan. To'xtab turing. Men ish qilyapman, qoching. Aya qoching. Manga amilor tulponga. Mani oldimdan. Kiringlar. Ami bavullagan buni. Bolani yaxshi boblarni bilmaydi. Bu yoqqa o'ting. Bu Nima yoqqa kiraman o'ting. man mani uyimga? Nima kiraman man Yuring. Bu ami bavullagan Yana bo'lmaydi. qoqtirish kerak buni. Yuring. Bor. Kiring uyga. Bor nariqa bor. Kiring. Kiring. Bu bavullagan payti hozir. Sanatni Uyga mamlakatga yeb yeb kim kelding bu yerga? Uyga Yeb kiring. oli, haromini. Man uyimda o'tiribman. Hozir man jalab o'g'ri bo'lib lop ko'targan. Ey, bor ana yoqqa yo'qol. Uyga ketasan? Ko'zimni oldidan tur yo'qol. Yig'ishtir anaqa, mani oldimda. Yig'ishtir anaqa. Bor oladi. Ana yoqqa borma ishini qiling, ana yoqqa bor. O'shanda qil uyingni oldida. Borma ishini qiling. O'cha uyni o'cha. Ey, Gapirma, qocha. Gapirma manga. Gapirma sen harom. Bor. Bor. Qocha, oldimda boraman. Boraman. Uyingga kir nima qilasan bu yerda? Olib kiring. Tekshiraman. Olib kiring. Bor tekshiraver. Olib kiring. Harom tekshiraver. Har kuni shu ahvol. Olib kiring buni. Bu bavulla yotibdi-ku, amiqchi. Amiqchiga shunaqa qiladi bu harom. Xotin bo'lmay o'y. Bo'yningiz ulug' o'y. 10 ta yer qilsa ham Sen bilasanmi sen? Jalab. Haromda Harom. Jalab. Sahardan bo'ladi. Yo'lda har qadam shu qo'l aslida bu jalabni, bu kasofatni, bevazanni. Uchta yer qilib kelaman, la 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 la. Haromliklar. Sen bitta qilib yurgansan. Sen yurganda sen jalab. Kasofat. Harom, harom. Kasofat. O'lgansan harom. Biqqinni yeysan, mana. Mana, biqqinni yeysan. Alingga kelib haydab boraman sen jalabni. Sen jalabni haydab boraman. Yeganga yeb bo'lgansan harom. Yorilib yo'ldan. Ko'r bo'lasan. Mana shu tuzdamayni desa ko'r bo'lasan. Tuzingga topshirdim. Ko'r bo'lgin iloyim. Rost yurganda boqdi. Adiydi shu. noroziman, teshib chiqsang iloyim. Har kuni Yo'q, yana bu ro'zaga yetmassin iloyim. Yerga tuzdamayga rozi. Noroziman, teshib chiqadi oğlum. O teshib chiqsin oğlum. Tuzingga topshirdim, ko'r bo'lgan. He. Satari yo'lini bo'lsin. Yeshiga non yo'qdi, gadoydi. Bevazandi. Yeshiga non yo'qdi. Ey, uyga olib kiring. Haromdi. Olib kiring uyga. Kasofat. Boshingga sen qolsan bevazan. Yeganga bo'lgan. Qaningga tepaman to'rt odamni chaqir. 10 ta yer qilsa ham savilmaydi bu. Bu bevazanlar 10 ta yer qilsa ham savilmaydi, qoqtirib. Qoqtirib, qoqtirib kelib endi Yo'q, sen kelganda uchta qo'toq Haromligingdan haydagan. Kasofatni. Borib bo'qqinni so'raydi. Haydavorgan, ikkoy bo'lmasa aningga tepib, o'sha cho'log'a. Harom. Kasofat. Kasofat. Har kuni ana shu ahvol. Bavullagandan keyin shuda. Bavullagandan keyin. Ey, og'zingga yop, kampir. Tur, bu yerdan haydab yuboring. Haydab yuboring, harom qilmasin bu yerda. Ko'rsat uyimda. Tur. Tur bu yerda. Tur. Bor, jo'n aniqa. Harom bo'lsa chiqib ket, tezalak mani oldimda. Bu yerda o'tirma. Aniqa bor. Hajalab. Aniqa bor deyapman. Ketasan, harom. Mani uyim xonada joy bor. Qayda uyotsa yomon. Qo'tog'imni yemaydi bu yerda o'tirib. O'lsa kim uyg'otadi? Bersa chaqir beraman. Yozib. Gaplar. Ha, yozib olib pichoq ko'targanlarni. O prokurorga boraman, itaraydi oldin. Pichoq ko'targanlarni oldin. Ey, Bitar, buvamni gapirma, tushundingmi? Gapiraman, nima deyapti mani? Gapirma buvamni, tushundingmi? Gapiraman, gapirgan deb nima Bor gapirmayman? aniqa yo'qol. Yo'qolmayman, xohlagan joyda o'tiraman, mani Yo'qol uyim dedim, deb, harom mani qilma uyim. bu yerda. Nima qilsa qilsin. Voy, voy, ko'tiga tiqib qo'yaman. Yo'qol dedim. Voy, voy, Yo'qol dedim, bor, bor. Voy, Bor, yo'qol dedim. Yo'qol, mani oldimga kelma. Bu yerda harom qilma, bor. O'sh Chiq, qilma. mani uyim harom bo'lsa Bor. chiqib ket, eshigimdan chiq, darvozadan chiqib ket. Bor, Mani yo'qol. uyim harom bo'lsa chiqib ket. Qo'tog'imni yemaysan bu yerda, bavullar. Qarmak aminga. Voy, olib keting bu yerda. Olib keting bu yerdan, bu uyni o'g'lidan olib keting. Olib keting bu yerdan. Qoching. Bor, bor. Bor. Ammo bavullarga, bavullarga Kasofatga yugurib o'l, harom. Yuvindi xo'jalaq. Aniga yugurib o'laman o'sha jurasiga molga kirib. Kasofatga. Ye bo'lganini ye bo'ldi bu. Holi Divanni yopishadi, bevaza. o ko'r bo'ladi holi. Harom. Ya'ni shu o'l, kasofat saqutxo'r. Yeganini qayt qiladi holi bu harom. Harom. Aniga tepaman, aniga. O'nta odam chaqirib kelib, u yoqqa Kasofat. Ishlasan bevaza ishla. Boqqanda ye deydi.